Umum ta'lim maktablarida bo'lib o'tayotgan Navoiy xonlik kechalari o'quvchi yoshlar qalbida Navoiy dahosiga cheksiz hurmat va ehtirom tuyg'ularini uyg'otib, mumtoz adabiyotimizdan yanada ko'proq bahra olishlariga imkoniyat yaratmoqda. Ulug' shoir, buyuk davlat va jamoat arbobi Nizomiddin Mir Alisher Navoiy tavalludining 579 yilligiga bag'ishlangan ma'naviy, ma'rifiy tadbirlar 64-chi sonli umum ta'lim maktabining nafaqat yuqori sinflari, balki quyi sinf o'quvchilari tomonidan ham tashkillashtirilayotgani e'tiborga loyiq. Maktabning 8-chi V sinf o'quvchilari tomonidan o'zbek tili va adabiyot fani o'qituvchisi Pulkar Yarashova rahbarligida Biz Navoiy izdoshimiz mavzusida adabiy musiqiy kecha tashkil etildi. Unda o'quvchilar Alisher Navoiy hayoti va ijodi haqida hikoya qiluvchi jonli lavhalar namoyish etishdi. Navoiy va Guli monologi o'qilayotganda go'yo hamma xayolan Navoiy zamonasiga qaytganday, qalblarni muhabbat va sadoqat tuyg'ulari bezadi. Husayn Bayqaro va Navoiyning do'stona munosabatlari, Farhod va Shirinning jahoniy muhabbati aks ettirilgan sahna ko'rinishlari, buyuk hukmdor Husayn Bayqaro bilan buyuk shoir Navoiyning o'zaro suhbatlari asosidagi adabiy kompozitsiyalar barchada bir-biridan go'zal taassurotlar uyg'otdi. Adabiy musiqiy kechada o'quvchi yoshlar tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar, ajib ohanglarda yangragan Navoiy g'azallari kechaga yanada faiz tarovat bag'ishladi. Bugun maktabimizda 8-chi B sinf bilan Alisher Navoiy tavalludining 579 yilligini nishonladik. Alisher Navoiy asarlari bilan bizlarga insonparvarlik, haqchillik, saxiylik, yaxshilik, odamiylik, kamtarlik, bilim va ma'rifat ziyolarini taratgan. Maktabning 3-chi A sinf o'quvchilari tomonidan boshlang'ich sinf o'qituvchisi Mohira Safarboyeva rahbarligida tayyorlangan ma'naviy ma'rifiy tadbir ham Nizomiddin Mir Alisher Navoiy tavalludining 579 yilligiga bag'ishlandi. Navoiy asarlarini o'rganamiz mavzusida o'tkazilgan mazkur tadbirda Durdonaxon Baxtiyorova hamda Qudrat Bozorboyevlar boshchilik qildilar. Shunisi e'tiborga molikki, boshlang'ich sinf o'quvchilari bo'lishlariga qaramay, 3-chi A sinf o'quvchilari o'zlarining Navoiy asarlarini o'rganishga ishtiyoqi baland ekanligini namoyish etdilar. Mohira Safarboyeva rahbarligida ushbu sinf o'quvchilari Navoiyning Xamsa asari haqida zarur ma'lumotlarga ega bo'lishganini, asardan yodlagan parchalar, Alisher Navoiy asarlarida qo'llangan hikmatlar, iboralar, shoir g'azallari, ruboiy va tuyuqlarini yod aytib berish orqali ko'rsatib berishdi. Bolajonlar yosh bo'lishlariga qaramay Navoiy asarlarini sevib mutolaa qilishlarida, asar tilini tushunib o'zlashtirishlarida sinf rahbari Mohira Safarboyevaning xizmati katta. U o'quvchilarni mazkur tadbirga tayyorlashda Navoiy asarlarining tili, mazmun mohiyati xususida o'quvchilar bilan alohida shug'ullangani bois, bolalar shoir g'azallari, muhammaslari, ruboiy va tuyuqlari xususida to'liq ma'lumotga ega bo'ldilar. Boshlang'ich sinf o'quvchilari tomonidan tashkil etilgan mazkur tadbir bolalarning ona vatanga muhabbat, o'zaro mehr-oqibat tuyg'ulari tarannum etilgan kuy-qo'shiqlari jo'rligida yanada fayzli o'tdi. Maktabda Alisher Navoiy tavalludi munosabati bilan o'tkazilgan ushbu tadbirlar o'quvchilarga juda manzur bo'ldi. Amudaryo tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 64-chi sonli maktabning 3-chi B sinf o'quvchilari tomonidan Navoiy bobomiz so'nmas quyoshimiz deb nomlangan tadbirimiz bo'lib o'tdi. Bu tadbirda hamma o'quvchilar faol qatnashdilar. Maktabimiz davomida bu haftalikda Navoiy bobomizning tavallud topgan kuniga bag'ishlab hafta davomida tadbirlar olib borildi. Bugungi kechamiz bobomiz Navoiyga bo'lgan ehtiromimizning bir ko'rinishidir.